assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar hurmatli press klub ishtirokchilari assalomu alaykum press klubga xush kelibsiz biz 2018 yil davlat dasturining asosiy vazifalarini tahlil qilishda davom etamiz bugungi sessiyamiz davlat dasturining 3-chi, 4-chi, 5-chi bo'limlarida belgilangan islohotlarning ahamiyatiga bag'ishlanadi davlat dasturining uchinchi bo'limida iqtisodiyotni rivojlantirish va faol tadbirkorlikni qo'llab quvvatlashning ustuvor yo'nalishlari belgilangan jumladan joriy yildan tadbirkorlik subyektlarini ikki yilgacha tekshirmaslik tartibi amalda qo'llaniladi valyutani tartibga solish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqiladi yangi bank xizmati turlari xususan raqamli banklar shuningdek aholiga chakana xizmat ko'rsatishga ixtisoslashgan bank bo'linmalari yaratiladi turizm yo'nalishida yangi loyiha o'zbekiston bo'ylab sayohat qil dasturiga asosan ichki sayyohlik tarmog'i vujudga kelmoqda xorijiy sayyohlar uchun ziyorat turizmi xizmati joriy qilinmoqda meva sabzavotni eksport qilishga ko'maklash uchun yashil yo'lak tizimi qozog'iston qirg'iziston belarus va Baltiq bo'yi mamlakatlari bilan yo'lga qo'yiladi milliy yuk tashuvchilar va tadbirkorlar uchun qo'shimcha sharoit sifatida milliy logistika portali tashkil qilinadi shuningdek investitsiya portali ishga tushirilib barcha ma'lumotlarning internetdagi bazasi yaratiladi davlat dasturida shuningdek milliy aviatsiya tarixida birinchi marta aerokosmik sanoatni shakllantirish vazifasi belgilandi amerikalik iqtisodchi jeyms dyusenberi aytganidek iqtisodiyot odamlar qanday qaror qabul qilish haqidagi fandir kanadalik mashhur iqtisodchi Lawrence Peter esa iqtisodiyot bu cheksiz ehtiyojlarni cheklangan zaxiralar hisobidan qondirish deb ta'kidlagan davlat dasturining uchinchi yo'nalishi iqtisodiyotni rivojlantirish va faol tadbirkorlikni qo'llab quvvatlash vazifalariga qaratilgan bu yo'nalishda e'tiborni tortadigan muhim yangiliklardan biri o'zbekistonda aerokosmik sanoatining paydo bo'layotganligidir haqiqatdan ham bu e'tiborga molik voqea ibrohim aka dastur nomidan kelib chiqib sizga bir savol bermoqchi edik nomiga mos ravishda dasturning uchinchi yo'nalishi tadbirkorlikni innovatsiyani va yangi texnologiyalarni rivojlantirishga qanday o'rin berilgan vazirligimizni tashkil qilinishida muhtaram prezidentimiz bizni oldimizga qo'yib bergan asosiy vazifalari ham <hankar> demak hozirgi industriyaga asoslangan iqtisodni zamonaviy aql bilimga asoslangan iqtisodga aylantirish vazifasi qo'yilgan va bunda bugungi mana shu dasturda belgilab berilgan iqtisod bo'yicha chora tadbirlar bizni oldimizga qo'yib berilgan vazifani yechib berish mexanizmlarini ochib bergan bu to'g'ridan to'g'ri aytish kerak shu joyda demak agar innovatsiya g'oya tug'ilsa buni to'g'ridan to'g'ri xalqimizga yetkazib berish uchun tadbirkorlarni qo'llab quvvatlash ularga sharoit yaratish huquqiy bazani yaratib berish bundan tashqari o'shalarga buni moliyalashtirish innovatsion g'oyalarni moliyalashtirish bank tizimida soliq tizimida byudjet tizimida bu islohotlarni amalga oshirish vazifasi qo'yilgan va eng muhimi mana shu sohalarda individual imtiyozlarni yo'q qilish sababi o'shandagina biz bir samarador iqtisodga erishishimiz mumkin turli mana shu iqtisodiy tarmoqlardagi innovatsion potensialni bir baholab berish bugungi kunda bu tarmoqlarda qanchalik innovatsion potensialimiz bor va uh, uni qanaqa bo'lishi kerak ertaga dunyoda global innovatsion indeks degan tushuncha bor mana shu global innovatsion indeksda o'zbekistonni ishtirokini ko'rish bu keyingi yillardagi eng katta vazifalardan biri qolaversa har bir emas har bir hududni innovatsion faolligini innovatsion potensialini bir rejaga solib ularni baholab ertaga har bir tadbirkorimizni oldiga har bir tarmoq oldiga bir aniq vazifalarni biz qo'yib berishimiz kerak bu dasturda o'z aksini topgan va bularni albatta juda chuqur mexanizmlar amalga oshiriladi innovatsion texnologiyalarga asoslangan raqamli banklar tashkil etiladi bunda yangi tuzilmalar qanday o'ziga xos jihatlari bo'ladi banklar tizimida agar raqamlarga o'tkazilsa bunda kelajakda qanaqa bo'ladi bu banklarda banklarga odamlar bormaydi banklar odamlarga keladi to'g'ridan to'g'ri o'sha mobil dasturlar orqali turli elektron bazalar orqali mana shu banklar to'g'ridan to'g'ri odamlarni uyiga kelib xizmat qiladigan mana shu banklar tizimi yaratiladi bu albatta kelajak bularga hozir mana shu yil davomida asos solib boriladi tadbirkorlarimizni quvontirgan voqea ya'ni tadbirkorlik subyektlarini ikki yilgacha tekshirmaslik tartibi joriy etilishi ko'plab tadbirkorlarimizni quvontirdi kecha bir tadbirkor telefon qildi bilasizmi shunaqa xursandda manga qog'oz keldi deydi ikki yil bizani tekshirishmas ekan dedi hatto shu bugun o'sha tashkilotlar o'zi xat yetkazyapti va bu odamlarni kayfiyatini ko'taryapti marhamat bu masala muhtaram prezidentimizni parlamentga murojaatnomalarida alohida ta'kidlangan ko'rsatib o'tilgan edi shundan kelib chiqib ushbu norma yigirma ikkinchi yanvarda imzolangan mana manahalii bugun ko'rilayotgan davlat dasturi to'g'risidagi farmonlarni ikkinchi bandida ham alohida ko'rsatib o'tilgan demak ikki yil davomida tekshirishlarga moratoriy e'lon qilinadi demak hech qanaqangi tekshirishlar <laughs> amalga oshirilmaydi bu barcha nazorat respublikamizdagi barcha nazorat <laughs> organlariga <laughs> taalluqli hech qanaqangi tekshirishlar o'tkazilmaydi faqat bu yerda ikkita alohida istisno ko'zda tutilgan demak agar jinoiy ishlar qo'zg'atib doirasida amalga oshiriladigan tekshirishlar bo'ladigan bo'lsa bular mustasso hisoblanadi tadbirkorlik subyektini tugatish davrida albatta u tugatilayotgan payt tadbirkorlik subyekti hisoblanmaydi to'liq haligi nimadan mana shu haligi faoliyatini to'xtatgan hisoblanadi o'sha uchun faoliyatga ta'sir qilmaydi shundan kelib chiqadigan bo'lsak mana prezidentimiz tomonlaridan belgilangan ushbu me'yor butun xalqimiz tomonidan albatta ayniqsa tadbirkorlar tomonidan juda xursandchilik bilan qabul qilindi bu narsa o'zini demak ishlab chiqarish suratlarini o'sishida hamda shu yalpi ichki mahsulotimizni o'sishida o'zini samarali ta'sirini ko'rsatadi masalani siyosiy tarafiga e'tibor bersak moratoriy o'zi ko'p davlatlarda butun dunyo mamlakatlarida juda judayam jiddiy va muhim masalalar yuzasidan qabul qilinadi ikki yil nima beradi birinchidan hech qachon bu bilan shug'ullanmagan innovatsiyaga o'zini qo'lini urgan tadbirkor bir yil tayyorlanadi shunga innovatsion g'oyalarini topadi uni ustida ishlaydi chet ellik investor hamkorlarini topadi unga ichiga kirgancha unga baribir imkoniyat vaqt kerak bo'ladi mana shu monatoriy chuqur o'ylanganligini biz yana yani, bir marta ko'ryapmiz ikkinchi yilda ham balkim foyda olmas lekin u o'sha innovatsion g'oya orqali ishlab chiqarishni yo'lga qo'ya oladi deb o'ylayman yana bitta holat bo'lishi mumkin do'konda narsa olganingizda masalan o'sha sizga terminalda berganingizda boshqa narxga sotishi yoki o'sha kassoviy chek bermasligida agarda soliqga yoki kimga murojaat qilinsa albatta u bo'yicha tekshirish mumkin to'g'rimi endi haligi moliya xo'jalik faoliyatiga aralashish mumkin emas moliya xo'jalik faoliyatiga aralashmaslik bunda ham albatta o'sha mana hozirda belgilanib qo'yilyapti nazorat organlarini muvofiqlashtirish kengashini funksiyalari ham hamda uni ishi organi ham o'zgartirilyapti moliya faoliyati xo'jalik faoliyatiga aralashmagan holda bo'ladigan nazoratga taallu bo'lmaydi bir yil ichida ko'p joyda suhbatlashsangiz ilgari o'sha terminal pul bilan naqd o'rtasida tafovut bo'lgan narsa bugun yo'q bo'ldi konvertatsiya kirilib ko'p masala hal bo'ldi uchinchi masala biza bilamiz ilgari o'sha do'konlarga kirganda inkassator mashinasi gaganda e'tibor bersangiz kichkina qopchada chiqib ketardi bugun shu topshirilayotgan pullar ham ko'paydi endi qars ikki qo'ldan chiqadi biz hozir davlat tashkilotlari davlat idoralaridan vatanparvarlik so'raydigan bo'lsak tadbirkorlarimiz ham mana shu tushumni yashirmaslik o'sha pulni bankka qo'yish haqiqatdan ham ibratli namunali soliq to'lovchi bo'lishi va daxldorlik hissi bilan masalan shu ko'p mo'jizalarni ostida u aslida singapurmi yaponiyami yok boshqa davlatlarda bu fuqarolarni vaat va tadbirkorlarni vatanni sevishi yotadi soliq va bojxona qonunchiligiga mana shu dasturgor yana qanday o'zgarishlar kiritish rejalashtirilgan alohida bo'lim qilib kiritilyapti bu yerda ko'zda kutilayotgan birinchi narsa bu soliq imtiyozlarini tartibga solish masalasi ko'zda tutilyapti demak bu yerda individual beriladigan soliq imtiyozlaridan voz kechish chunki bitta haligi subyektga imtiyoz berilsa ikkinchisiga albatta u ta'sir ko'rsatishi mumkin mana shuni hisobga olgan holda soliq imtiyozlari berilayotgan paytda individual emas ma'lum bu soha berilgen, şe, soha boyunca, barça, bir sohaga berilgan taqdirda o'sha soha bo'yicha barcha subyektlarga bir xil haligi ta'sir ko'rsatishini ularni faoliyatini yaxshilanishiga gel, olib kelishi mumkin kichik korxonalarni soliq yukini kamaytirish shu kamaytirish orqali ularni ishlab chiqarish suratlarini ko'paytirib ularni katta korxona toifasiga o'tishga rag'batlantirish masalalari ham ko'zda tutilyapti bunda albatta yani Thank you. o'zi uchun faoliyatini yuritish uchun quriladigan qurilishlar qiladigan bo'lsa o'sha paytda to'laydigan soliqlarni kechiktirishlar ko'zda tutilyapti hamda qo'shilgan qiymat solig'iniga to'lashga o'tishga rag'batlantirish masalalari ham ko'zda tutilyapti yirik korxonalar bilan katta korxonalar o'rtasida ma'lum bir miqdorda soliq to'lovlarni amalga oshirishda imtiyoz va preferensiyalar ko'zda tutilyapti kichik korxonalar uchun shunaqangi normalar ko'zda tutilishi kerakki kichik korxonalarni katta korxonalarga aylantirish uchun ularni o'rtasidagi tafovutni soliqqa tortish bo'yicha kamaytirish ularni shu yo'l bilan qo'shilgan qiymat solig'ini to'lash hamda yirik korxona toifasiga o'tishga rag'batlantirish bu albatta qo'shimcha ish o'rinlarini yaratad bandlik darajasini oshirishga olib keladi bu uchun soliq konsepsiyasini ishlab chiqish ko'zda tutilgan bu yerda konsepsiyaning alohida bu yerda o'zagi bo'lgan demak yangi tahrirdagi soliq kodeksida yangi zamonaviy jahon standartlariga talablarga javob beradigan normalarni ko'zda tutish hamda soliq qonunchiligi shaffofligini ta'inlash muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganlaridek soliq byudjet siyosatini uzoq muddatga mo'ljallangan siyosatini amalga os tadbirlari <todicinal> ko'zda tutilgan byudjet daromadlari va xarajatlarining <todicinal> xalq <todicinal> uchun ochiqligi shaffofligini ta'minlash ko'zda tutilgan yangi dasturda bu jarayon mexanizmi qanday ishlaydi marhamat bu dasturga kirishdan oldin ham prezidentimizni o'zlarini farmonlari bilan alohida agentlik tuzildi ya'ni loyiha boshqaruv agentligi tuzildi loyiha boshqaruv agentligi mana hamma biladi mana bu davlat insvestitsiya dasturlari tuziladi har yili investitsiya dasturini uni o'tkazib olish uchun har kim o'zini loyihasini tashabbuskorlar yoki viloyatlar yoki vazirliklar kiritish uchun moliya iqtisodiyot vazirligiga borib o'sha to titul varag'ini olmagancha u dasturga kirita olmasdi biz kuni kecha samarqand viloyati nurobod tumaniga ham deputatlar o'rganib keldik o'n kun o'sha biz joyidan ko'ryapmizki tuman hokimlaridagi tug'ilgan respublika darajasida hal qilish mumkin bo'lgan masalalar toshkentgacha yetib ham kelmasdi endi mana shunday yangi tartib ishlab chiqildi prezident farmonida ham bu narsa ko'rsatildiki uch bosqichda 15 yilga mo'ljallangan loyihalar portfeli shakllantiriladigan bo'ldi mana shu loyihalar davomida birinchi bosqichda haligi loyiha smeta hujjatlari tayyorlanadi ikkinchi bosqichda tarmoqlar bo'yicha ishlab chiqilib ko'rilgandan keyin uchinchi üç, bosqichda bu loyihaga tushadi o'zbekistonning rivojlanish davlat dasturiga kiradigan obyektlar bo'yicha markaziy bankda alohida hisob ochiladigan bo'ldi bu hisob bo'yicha markazlashgan tarzda shu masala ochiladi albatta bundan byudjet mablag'lari sarflanishini inobatga oladigan bo'lsak xalqdan yig'ilayotgan pul soliqdan boshqa joydan kelayotgan pullarning mana shu agentlik orqali mana shu dasturni shakllantirishga ketayotgan shaffoflikni ochiqlikni ta'minlashga qaratilgan juda judayam katta qaror deb o'ylaymiz va bu yilda mana shu qarorni mustahkamlashga qaratilgan qonun loyihalarini ustida ishlash kerak bo'lgan masalalar turibdi keyingi savolimiz markaziy bank vakiliga bo'ladi valyutani tartibga solish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqilishi ham ko'zda tutilgan marhamat u to'g'risida atroflicha ma'lumot bersangiz birinchi chorak davomida hisob raqamlarni masofadan turib boshqarishiga bir qancha yengilliklar kiritish reja tutilgan to'lov kartadiy pul mablag'larini omonatlarga joylash bankka pasport ko'tarib kelib omonatga joylash kerak bo'lardi bugungi kunda mobil aloqa vositasidan foydalanib uni omonatga joylashtirsa bo'ladi yoki xorijiy valyutaga konversiya qilsa bo'ladi xalqaro to'lov tizimlari bilan bizani milliy to'lov tizimini integratsiya qilish china union pay to'lov tizimi bilan deyarli ish o'z nihoyasiga yetdi bir oy ichida ikkita to'lov tizimini integratsiya qiladigan bo'lsak chet eldan kelgan fuqaro xalqaro to'lov <Pointos> kartasidan to'lovlarni amalga oshirsa bo'ladi o'tgan yili bu masalada revolyutsion qarorlar qabul qilindi mana 5. sentyabr kuni 4. sentyabr kuni bu haqda orzu qilmagan tadbirkorlar 5. sentyabr kuni boshqacha sharoitda boshqacha ham iqtisodiy ham siyosiy sharoitda uyg'ondi desak ham mubolag'a bo'lmaydi bu nima berdi birinchidan o'sha paytda bizni davlatimizda ishlayotgan xorijiy korxonalar qo'shma korxonalar ularning o'zlari bu davlatimizga kiritgan valyuta zaxiralarini o'zlarining investitsiyasini repatriatsiya qilishga katta imkon yaratdi ular o'zlari bilan olib kelgan sarmoyasini hisobiga qaytarib biznes orqali qaytarib chiqarib olish imkoniyatini berdi endi bugungi kundagi vazifa valyutani tartibga solish to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritish nazarda tutilmoqda bu nima beradi birinchidan biz valyutani bo'yicha juda keskin choralar ko'rdik uni qonuniy huquqiy asoslarini ham mustahkamlab borishimiz kerak ikkinchidan prezidentimiz ham ma'ruzada o'sha murojaatnomada yana bir marta ta'kidladilar biz shu paytgacha o'sha yalpi mahsulotni o'sish suratlarini ham hali to'g'ri raqamlarni ishlatishimiz kerak xalqaro valyuta fondi o'tgan safar aytganlaridek beshu deb aytilgan bo'lsa biz bu yil rejalashtirganda o'sha beshyu yettida qoldirdik xalqaro valyuta fondi ham bu mana bu tahlillarga o'zbekistonda haqiqat real qiymatlar real raqamlar keltirilayotganligini alohida ta'kidlab o'tdi. facebookdan keldi kosmik sanoat rivojlantirish to'g'risida gapirgan ekanmiz bizda mana hozir so'rashyaptiki shu savolga ham bir javob bo'lsa bizni nimalar kutyapti qanday o'zgarishlar bo'ladi chunki bu sohani ham rivojlantirish juda muhim degan eng katta qo'yiladigan qadamlardan biri yaqin vaqtlar ichida biz o'zbekiston aerokosmik hududida shu sun'iy yo'ldoshlarimiz bo'ladi va buni natijasida hayot keskin o'zgaradi sababi o'sha oddiy aytaylik televideniyadagi uzatishlar deymizmi evet. telemuloqotlar Tele Tele evet. internet tezligi o'zimizi alohida mana shu internet tizimlarimiz yangilanadi bir bir xabdan olmaymizda to'g'ridan to'g'ri sun'iy yo'ldoshlarimizdan oladi bu sohada biz hozir qator ishlarni amalga oshiryapmiz birinchi darajada shu ishlarni amalga oshiramiz va albatta eng katta qilinadigan ishlardan bittasi mana shu aerokosi tadqiqotlar o'tkazadigan alohida institut tadqiqot institutlari qaytadan shakllantiriladi dasturda iqtisodiyot vazirligi oldiga qo'yilgan vazifalar haqida to'xtalsak dilshod damirovich iqtisodiyot oldida qanday vazifalar qo'yilgan jami dasturda ikki yuz o'ttiz bitta band bo'lib shundan yuzdan ortig'ida iqtisodiyot vazirligi bevosita yoki bilvosita ishtirok etishi belgilangan birinchi navbatda makro iqtisodiy barqarorlikni rivojlantirish bo'yicha hujjatlar ikkinchi navbatda yuqori o'sish suratlarini ta'minlash bo'yicha hujjatlar keyingi hujjatlar iqtisodiyotda tarkibiy o'zgartirishlarni chuqurlashtirish iqtisodiyotda yetakchi tarmoqlarini modernizatsiya qilish va oxirgi oh, okay, masalamiz uh, hududlarni kompleks va uh, samarali rivojlantirish va ularni mutanosibligini ta'minlash davlatni iqtisodiyotni boshqarishdagi ta'sirini keskin kamaytirish bu hujjatni biza o'zimiz ishlab chiqarishimiz kerak bu bo'yicha chora tadbirlar belgilangan o'z muddatida sifatli qilib buni kiritamiz erkin raqobat muhitini shakllantirish bo'yicha hujjatham iqtisodiyot vazirligi tomonidan kiritishi belgilangan individual imtiyozlarni berish amaliyotidan voz kechamiz aholini hozirgi o'sib borayotgan ehtiyojlarini hisobga olgan holda arzon sifatli uy joylar bilan ta'minlash to'g'risidagi qaror loyihasi bo'ladi bu qarorda o'tgan yilga nisbatan uylarni qurilishini hajmi bir yarim ikki barobar ko'p miqdorda berilishi belgilangan iste'mol savatchasi bu qaror tayyorlayotganda ilg'or xorijiy tajribadan foydalanamiz davlat dasturining 4 bo'limida ijtimoiy sohani rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari belgilangan xususan dasturga ko'ra o'zbekistonda iste'mol savatchasi joriy qilinadi davlat tomonidan nogironligi bo'lgan shaxslarga bepul taqdim etiladigan protez ortopediya buyumlari va texnik reabilitatsiya vositalarining turlari ko'paytiriladi nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqiladi kasalliklarni oldindan aniqlash ularni masofadan turib profilaktika qilish imkonini beruvchi aqlli tibbiyot va yagona tibbiy ma'lumotlar markazi konsepsiyalari ishlab chiqiladi aholini arzon narxdagi dori vositalari va tibbiyot buyumlari bilan ta'minlash uchun 2000 ta ijtimoiy dorixonalar tashkil etiladi 793 ta qishloq oilaviy poliklinikalari zamonaviy tibbiy asbob uskunalar bilan ta'minlanadi toshkent nukus shaharlarida viloyatlar markazlarida eksperiment tariqasida davlat xususiy sheriklik shartlarida yangi maktabgacha ta'lim muassasalari tashkil etiladi olmaliq shahrida rossiya federatsiyasining milliy tadqiqot texnologik universiteti filiali toshkentda esa amerika qo'shma shtatlarining Webster universiteti filiali tashkil etiladi dastur doirasida shuningdek fan to'g'risidagi hamda innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonunlar loyihalari ishlab chiqiladi mamlakatning innovatsion taraqqiyotini ta'minlashning normativ huquqiy asoslarini belgilashni nazarda tutuvchi o'zbekiston respublikasining innovatsion rivojlanish strategiyasi ishlab chiqiladi uy joy mulkdorlari shirkatlari faoliyatini tubdan qayta ko'rib chiqish maqsadida uy joy mulkdorlarining shirkatlari to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni loyihasi ishlab chiqiladi internet tezligini 2.5 baravarga oshirish 600 dan ortiq aholi yashash punktlarini internet va mobil aloqa tarmog'iga ulash rejalashtirilgan zamonaviy hamda yuqori texnologik istirohat bog'lari va yashil hududlar yaratiladi 2018 yilda arzon uy joylar qurish ko'lami 1.5-2 baravar ko'paytirilib namunaviy loyihalar asosida 20 mingta uy joy quriladi o'zbeklar ishbilarmon xalq ularga o'zlarini namoyon qilish imkonini berish kerak biz mamlakat hayotida ishtirokimizni sezilarli darajada oshirishga tayyormiz bu yaqinda mamlakatimizga tashrif buyurgan jahon banki bosh ijrochi direktori kristalina xonimning fikrlari edi nufuzli shaxslarning o'zbekistonga berayotgan bunday bahosi bejiz emas albatta bugun mamlakatimizda rivojlangan davlatlardagi zamonaviy yashash tarzini muhim me'yorlari joriy qilinmoqda masalan iste'mol savatchasi bu yangilik aynan ikki ming o'n sakkizinchi yilgi davlat dasturining ijtimoiy sohani rivojlantirishga oid to'rtinchi yo'nalish doirasida e'lon qilinmoqda gavhar <yekodic> zoirovna dasturning to'rtinchi yo'nalishdagi vazifalar ahamiyatini qanday tahlil qilib berasiz marhamat ijtimoiy sohaning rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari beshta muhim bo'limlarga bo'lingan bular aholining ijtimoiy himoyasini rivojlantirish ya'ni muhofaza qilish aholini ikkinchisi sog'liqni saqlash tizimini yanada takomillashtirish ta'lim va fan sohasini rivojlantirish arzon uy joylar barpo etish ga qaratilgan maqsadli dasturlarni amalga oshirish muhandislik yo'l transport kommunikatsiya sohalari umuman olganda ijtimoiy sohani soha infratuzilmasini yaxshilash va modernizatsiya qilish masalasi hamda beshinchi uh, muhim bo'lim bu uh, madaniyat va sport sohasini rivojlantirish hududlar kesimida uh, iste'mol savachasi hisobga olingan holda ish haqi pensiya va boshqa ijtimoiy to'lovlarni amalga oshirish va buni bosqichma bosqich belgilash belgilangan shuningdek bunda mana shu ijtimoiy sohada nogironligi bo'lgan shaxslarni har tomonlama qo'llab quvvatlash ular uchun zarur tibbiy buyumlar berish skrining markazlari va perinatal markazlar faoliyatini yanada takomillashtirishga qaratilgan bir qator vazifalar belgilangan shunda ayrim jihatlariga to'xtalib o'tmoqchiman masalan sog'liqni saqlash tizimini oladigan bo'lsak mazkur sohaga aqlli tibbiyot tizimi ya'ni innovatsion texnologiyalarni joriy etish masalasi kiritilgan nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonun ishlab chiqish kabi bir qator vazifalar belgilangan yana aholimizni qiynab kelayotgan muammolar bor bu asosan chekka hududlarda ijtimoiy dorixonalar masalasi bu davlat dasturida aniq qilib belgilandi albatta muhtoj bo'lgan hududlar kesimida tahlil qilingan holda ikki mingta e, ijtimoiy dorixona tashkil etish masalasi e, qo'yilgan o'qituvchilarimizi oladigan bo'lsak ularni ish yuritish tizimini optimallashtirish ya'ni tartibga solish ularni ko'proq o'qituvchilarimizni o'z ustida ishlashi malakasini oshirish masalasi ham nazarda tutilgan hamda ikkita chet el oliygohining o'zbekistonda filiallarini ochish masalasiga qaratilgan tadbirlar belgilangan keyingi 10 yillikdagi tahlilni olib gapiradigan bo'lsak 20 barobar ko'p uy joylar qurilishi belgilangan bunda ə, eski uylarda yashayotgan fuqarolarimiz uchun yaxshi sharoitlar yaratish ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolar uchun arzon uy joylar qurish kabi bir qator eng en muhim vazifalar belgilangan internet tarmog'idan foydalanish tizimini tubdan takomillashtirish tezlikni ikki yarim barobarga oshirish hamda chekka hududlarda e, telefon e, ya'ni mobil va aloqa telefonlari uchun e, stansiyalar e, tashkil etish ya'ni to'rt mingdan ziyod mobil aloqa tayanch stansiyalarni ishga tushirish belgilangan oliy o'quv yurtlariga qabul kvotalarini oshirish e, yigirma foizga oshirilgan hamda e, test sinovlarini o'tkazish ya'ni qabul davrlarida bilamiz e, adolatsizliklarga yo'l qo'yilganligi bu sir emas mana shu e, tizimda demak shaffoflikni ta'minlash ularni e, demak test sinovlaridan o'tishda bosqichma bosqich baskış. test sinovlarini olib e, borish hamda javoblarni tezkor berish bu axborot texnologiyalaridan foydalanishga qaratilgan vazifalar belgilangan ilmiy mana yuqorida aqlli tibbiyot yagona tibbiy ma'lumotlar markazi konsepsiyasi to'g'risida to'xtalib o'tildi va mana shu konsepsiyaning mazmuni nimadan iborat hamda aholiga qanday imkoniyatlar taqdim etadi bu topshiriq asosida eng birinchi navbatda keng tarqalgan kasalliklarni diagnostikasi va ularni erta aniqlash masalasi simulyatsion tibbiyot degan tushuncha bor ya'ni insonlarda emas malakani o'sha eng zamonaviy simulyatorlarda amalga oshirish bu ham o'sha aqlli meditsina degan tushunchaniga kiradi yana bitta yo'nalish bu axborot texnologiyalarini eng ustuvor um, qilib belgilandi o'sha oh elektron navbatlarni tashkil etishimiz bu albatta aholimizdagi eng katta e'tirozlardan bittasi navbatda turish navbatda turishdan ham sog'lig'i ketishi ham vaqtini ketishi to'g'risidagi kamchiliklarimizni va nuqsonlarimizni bartaraf etishimizga sabab bo'ladi va yana bitta yo'nalish bu to'rt yuz qirq bitta shoshilinch tez yordam tibbiy yordam ko'rsatish shaxobchalarini ana shu ilmiy texnika yutuqlarini barcha natijalardan foydalangan holda xizmat ko'rsatish sifatini ko'tarib beramiz nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonun loyihasi ham ishlab chiqiladi ushbu yangi qonunda qanday vazifalar belgilanadi savolimiz moludaxon islomovnaga o'zbekiston respublikasi oliy majlis deputatiga marhamat birgina bolalikdan nogiron bolalarni oladigan bo'lsak bugun yurtimizda sakson mingdan ziyod bolalikdan nogiron bolalarimiz bor juda ko'pchiligi oilalar davrasida tarbiyalanyapti yuqori yoshdagi fuqarolarimizni ham ko'pginalari kasallik oqibatida yoki avtohalokat oqibatida mana shu nogironlikka chiqqan fuqarolarimiz bor joylarda o'rganganimizda haqiqatdan ham qonunimiz bugungi kun talablariga javob bermayotgani ayrim moddalarimizni kerak bo'lsa yangidan bir qonun loyihasini ishlab chiqish zarurati borligini biz mana shu qonunni nazorat tahlil tartibida ham viloyatlarda borib o'rgandik hududlarga qonunchilik palatasi deputatlari chiqqanimizda xonadonlarga aynan ehtiyojmand oilaga tashrif buyurdik nogironi bor o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj oilada shu fuqarolar bilan gaplashganimizda ham nogironlikni belgilash ya'ni aniqlash nogironlikka chiqish masalalarida ham nogironlarimizni o'sha protez ortopediya buyumlari deymiz texnik reabilitatsiya vositalari bilan ta'minlashdagi muammolar ham borligini aniqladik endi eng asosiy masalani aytmoqchiman mazkur qonun loyihasini kiritilishiga sabab muhtaram prezidentimiz 2017 ming o'n yilda nogironlarni ijtimoiy himoya qilish to'g'risidagi farmonga imzo chekdilar va farmon bilan juda katta dastur qabul qilindi dasturda bir qator vazifalar belgilab berildiki bizni qonunchiligimizda bu narsalar normalarda o'zini aksini topmagan bu birinchisi ikkinchi masala birlashgan millatlar tashkilotini nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyasi bu konvensiyani o'ziga xos talabi bor qoidalari bor mana shu talab qoidalarni milliy qonunchilikka tadbiq etish uchinchisi xalqaro standartlar bor mazkur masalada bu xalqaro standartlarga tayangan holda milliy qonunchilikka tadbiq etish yana bir narsa albatta nogironlarni nogiron degan tushunchadan voz kechgan holatda nogironligi bo'lgan shaxslar tushunchasiga kiritish va bu orqali o'sha nogironligi bo'lgan shaxslarni huquqlarini qonun loyihasida batafsil yoritib berish yana bir narsa albatta davlat organlari jumladan vazirlar mahkamasini mahalliy davlat hokimiyati organlarini nogironligi bo'lgan shaxslarni ijtimoiy himoya qilish borasidagi vakolatlarini aniq moddalarda yoritib berish davlat dasturining 5 bo'limida xavfsizlik millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash hamda chuqur o'ylangan o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosatni amalga oshirish sohasidagi ustuvor yo'nalishlar belgilangan jumladan o'zbekiston respublikasining milliy xavfsizlik konsepsiyasi yangi tahrirda tasdiqlanadi ekstremizmga qarshi kurash to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqiladi birlashgan millatlar tashkiloti va xorijiy hamkorlar bilan birgalikda birlashgan millatlar tashkilotining yoshlar huquqlari bo'yicha konvensiyasi loyihasini tayyorlash nazarda tutilgan inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi qabul qilinganligining 70 yilligiga bag'ishlangan inson huquqlari bo'yicha osiyo forumini o'tkazish rejalashtirilgan o'zbekiston respublikasining xalqaro reytinglardagi o'rni va nufuzini oshirishga qaratilgan kompleks choralar ishlab chiqiladi xorijdagi hamyurtlar bilan o'zaro hamkorlik sohasida davlat siyosati konsepsiyasi ishlab chiqiladi tashqi mehnat migratsiyasi agentligining faoliyati tubdan qayta ko'rib chiqiladi umuman olganda ikki ming o'n sakkizinchi yilga mo'ljallangan davlat dasturida belgilangan chora tadbirlarni amalga oshirish uchun o'n bir trillion ikki yuz milliard so'm va bir milliard ikki yuz sakson besh million aqsh dollari yo'naltiriladi britaniya davlat arbobi uilyam glatson shunday degan tashqi siyosatning eng muhim tamoyili bu mamlakatning sog'lom ichki siyosatidir yevropalik mashhur yozuvchi jonatan din esa bunday deydi diplomatiya keyingi yuzlikka yetib borish masalasidir Haqiqatan ham bugun bizning oldimizda millatimiz manfaatlariga qaratilgan o'zbek diplomatiyasini rivojlantirish masalasi turibdi shu bilan birga ichki xavfsizlik millatlararo totuvlik va bag'rikenglikni ta'minlash zarur dasturning 5 yo'nalishi mana shu masalalar bilan bog'liq vazifalar belgilangan bu bo'limda 32 ikki tadbirni amalga oshirish nazarda tutilmoqda farrux saidahmedovich navbatdagi savolimiz sizga mana shu yo'nalishda qanday tadbirlar ishlab chiqariladi o'zi umuman beshinchi yo'nalish deganda biz nimalarni bilishimiz kerak to'rtta yo'nalishni biz muhokama qildik shularni muvaffaqiyatli ishlashi beshinchi yo'nalishi qanchalik biz yaxshi yondashamiz yo'nalishga qanchalik uni muvaffaqiyatli bajarishimizga bog'liqdir chegara masalasini oladigan bo'lsak mana bugungi kunda hozir chegara masalasiga yurtboshimiz o'zlari alohida yondashdilar birinchi o'zlarini davlat tashriflarini o'rta osiyo e, davlatlariga turkmanistonga qozog'istonga qirg'izistonga tashrif buyurdilar eng muhimi mana qirg'iziston bilan e, mustaqillik yillaridan biri yig'ilib kelayotgan muammolarni hattoki chuqur nizolarga olib e, kelishi mumkin bo'lgan muammolarni 2 kun ichida borib tashriflari bilan hal qilib keldilar 85% besh chegaralar hal bo'ldi va qolgani ham bugungi kunda hal bo'ladi turkmaniston bilan mana umuman masala hal bo'lgan chegara masalasi qozog'iston bilan tojikiston bilan hal bo'lish arafasida ham butun muammolar mudofaa doktorinasi qabul qilindi respublikani mana shunda ham doktorinada ham aniq qilib yozib qo'yganki bugungi kunda qurolli kuchlarimizni modernizatsiya qilish zamon talablariga javob beradigan qurolli kuchlarni yaratish chegara qo'shinlarimizni chegaralarimizni bugungi tinchlik sharoitidan qo'shinlar bilan hamdo'stlik sharoitidan kelib chiqqan holda optimallashtirish masalalari mana ko'rib chiqilish masalasi qo'yilgan so'nggi paytda biz ekstremizm terrorizm muammosi gapirganda unga qanday kurashish masalasi juda aktual dunyoda bir unikal retsept yo'q yoki bir qo'llanma yo'q lekin oxirgi paytda dunyoga mana shu bugun ma'lum bo'layotgan bu aytish mumkinki shuni o'zbek modeli bu muhtaram prezidentimiz tomonidan terrorizm va ekstremizmga ma'rifat orqali kurashish va uni oldini olish g'oyasi ilgari surildi va o'zbekistonda dastlabki qadamlar qilindi mana bugun mana shu dasturdan kelib chiqqan holda qanday vazifalar qo'yilyapti jahonda ong uchun kurash boryapti e, yoshlarni ongi uchun birinchi navbatda ana yani, 'shunidan kelib chiqqan holda biz hamma texnologiyalarni hozir chegara bilmas internetni juda yaxshi tushunamiz va u o'sha internet orqali juda ko'p yot bo'lgan zararli bo'lgan mafkuralarni ta'siriga tushib qolmasliklari uchun qator Iı, tadbirlar chora tadbirlar ko'rilyapti bu barcha mamlakatlar oldida turgan vazifalardan biri zamon juda tahlikali kun sayin soat sayin shart sharoit o'zgarib qolishi mumkin shuning uchun yoshlar qaysi tomonga burilishadi yoshlar qay, qay darajada to'g'ri qabul qilishadi o'z mamlakatlari oldidagi vazifalarni vatanparvarlik mas'uliyatini kelajak uchun mas'uliyatni bu judayam muhim ana shularni nazarda tutgan holda ham juda chuqur tahlil asosida muhtaram prezidentimiz shunday qarorga keldilarki bo'lib o'tayotgan voqealar zamirida amalga oshirilayotgan turli xil jinoyatlar turli xil yot oqimlarni ta'siriga tushib qolishlarni zamirida diniy va dunyoviy savodsizlik yotganini tushunildi va bu to'g'rida juda katta chora tadbirlar qatorida o'zbekistonda islom sivilizatsiyasi markazi imom buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi imom termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va qator islom dinini ota bobolarimizni dini bo'lgan islom dinini, dinini asoslarini tashkil qilgan asoslarni ishlab chiqqan olimlarimizni yo'nalishlari bo'yicha ilmiy oliy maktablar tashkil qilindi bularni barchasi birinchi navbatda yoshlarimizda o'tmish uchun xalqimiz uchun iftixor tuyg'usini tarbiyalash bo'lsa ikkinchidan islom dinini tub mohiyati asosiy mohiyati bu tinchlik vatanparvarlik ezgulik insonparvarlik ekanini tushuntirishdan iborat bizni markazimiz ham hozir shu yo'nalishda ish olib boryapti qator viloyatlarda o'quv yurtlarida biz uchrashuvlar boshqa albatta tashkilotlar mutasaddi tashkilotlar bilan birga diniy qo'mita o'zbekiston musulmonlari idorasi bilan birga biz qator chora tadbirlarni amalga oshiryapmiz beshinchi yo'nalishda nazarda tutilgan qonun loyihalaridan biri bu ekstremizmga qarshi kurash to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni loyihasi hisoblanadi bu juda ham muhim qonun loyihasi uni uh, sababi shundaki mana uh, odatda tahdidlar to'g'risida gapirganda terrorizm va ekstremizm tushunchalari yonma yon qo'yiladi bizda mana shu terrorizmga qarshi kurashni huquqiy asoslari yetarlicha yaratilgan mana bmtni terrorizmga qarshi kurash to'g'risidagi konvensiyasi ratifikatsiya qilingan shanxay hamkorlik tashkilotini konvensiyalari ratifikatsiya qilingan terrorizmga qarshi kurash bo'yicha shuningdek terrorizmga qarshi kurash to'g'risidagi alohida o'zbekiston respublikasi qonuni qabul qilingan lekin lekin ekstremizm bilan bog'liq tahdidlarni oldini olishni huquqiy asoslari hozirgi kunda yaratilmaganligini haligacha yaratilmaganligini ko'rishimiz mumkin vaholanki dunyoda sodir etilayotgan mudhish jinoyatlarni kattagina qismi ekstremizm bilan bog'liq jinoyatlarni tashkil etadi ekstremizmni turlari bugungi kunda juda ko'pligini ko'rishimiz mumkin ulardan biri diniy ekstremizm hisoblanadi bundan tashqari yana siyosiy ekstremizm madaniy ekstremizm e, kabi tushunchalar e, ham bor va bu bunday turlari keng tarqalganligini ko'rishimiz mumkin dunyoda mana shu terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash qanchalik shiddat bilan tus olayotgan bo'lmasin bir qiziq tendensiyaga duch kelishimiz mumkin mana shu davlatlar qanchalik jahon e, hamjamiyati birgalikda alohida alohida davlatlarni say harakatlari mana shu ofatlarni oldini olishga qaratilganligiga qaramasdan ham terrorizmni va ham ekstremizm bilan bog'liq jinoyatlarni ko'lami yildan yilga oshib borayotganligini ko'rishimiz mumkin mana shundan kelib chiqqan holda mana ekstremizmga qarshi kurash to'g'risidagi qonun loyihasini qabul qilish taklif qilinyapti bu qonun loyihasida avvalo ekstremizmni tushunchasi beriladi nimaligi shu bilan birga ekstremizmni turlari ochib beriladi shu bilan birga mana shu ekstremizmga qarshi kurashda davlat organlarini vakolatlarini birma bir sanab o'tiladi ekstremizm jinoyatlariga qarshi kurashda nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyati institutlarining o'rni va roli ham shu qonun loyihasida o'z aksini topishi ko'zda tutilgan umuman bu qonunni qabul qilinishi mamlakatimizda mana asrlar davomida qaror topgan hamjihatlik ahillik muhitini yanada mustahkamlanishiga o'z hissasini qo'shishi shubhasiz deb o'ylayman ikki ming o'n sakkizinchi yilda milliy xavfsizlik konsepsiyasi yangi tahrirda qabul qilinadi bu hujjat haqida tushuntirib berib o'tsangiz marhamat 1997 ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilda qabul qilingan milliy xavfsizlik konsepsiyasi u o'z davri uchun kerakli hujjat edi lekin davr o'zgardi keyingi vaqtlarda mana hozir juda ko'p spikerlarimiz aytishdi shu vaqtda vaziyat ancha chigillashgan dunyoda xavf xatarlar kuchaygan bu hujjat ustida ishlanganda oldingi hujjatga nisbatan prinsipial nuqtai nazardan ayrim o'zgartirishlar va takomillashtirish nuqtai nazardan ayrim yangiliklar kiritildi deylik oldingi hujjatda mavjud bo'lmagan va bugun dolzarb bo'lgan kun tartibiga kirib kelgan hayotimizga kirib kelgan ayrim yangi tushunchalarga ta'rif berildi bu yerda har qanday mamlakatda uning xavfsizligini ta'minlashga qariyb barcha ishtirok qilishi kerak oddiy fuqarodan tortib davlat idoralari jamoat idoralari ham tashkilotlari hamma ishtirok qilishi kerak mana deylik tasavvur qiling maktab o'qituvchisi darsga kirdi o'ttizta bola o'qiyapti eshik yopildi shu o'qituvchi shu bolalarni tarbiyasi ularni bilim olishiga javobgar agarda masulu agarda yaxshi o'z vazifasini to'liq risoladagidek bajarmasa u o'sha mamlakatning kelajakdagi kadrlar zaxirasini manfaatlarimiz darajasida shakllantirishga xalaqit bergan bo'ladi demak shu o'qituvchi ham mamlakatning milliy manfaatlarini hayotga tadbiq etishda faol ishtirok qilishi kerak shu bu oddiy misol bo'lib ko'rinishi mumkin aslida esa buning asosida fundamental qadriyatlar yotibdi yangi tahrirdagi milliy xavfsizlik konsepsiyasi hamma zarur bo'lgan normalarni o'zida aks ettiradi barcha yo'nalishlarni qamrab oladi va agarda u qonun darajasida qabul qilinsa jamiyat hayotining barcha yo'nalishlarida milliy manfaatlarimizni himoya qilishga va xavfsizligimizni ta'minlashga xizmat qiladi tashqi ishlar vazirligi va respublikaning xorijiy davlatlardagi diplomatik muassasalari faoliyati tublan takomillashtirilishi ko'zda tutilgan bunda qaysi tadbirlar nazarda tutilmoqda tashqi siyosatni faollashuvi tashqi ishlar vazirligini ichidagi muammolarni yaqqol ko'rsatib qo'ydi buni muhtaram prezidentimiz o'zlarining oliy majlisga qilgan murojaatlarida ta'kidlab o'tdilar qolaversa tashqi siyosatga bag'ishlangan yig'ilishda buni alohida ta'kidlab o'tdilar adolatli tanqid takliflardan topshiriqlardan kelib chiqqan holda qolaversa jamoatchiligimizdan kelib tushgan takliflardan kelib chiqqan holda bir qancha yo'nalishda tashqi ishlar vazirligi sohasida islohotlar amalga oshirish rejalashtirilgan xususan muxtasar qilib aytadigan bo'lsak eng katta muammolardan biri tashqi siyosat bilan ichki siyosatni uyg'unlashishi yetarli darajada bo'lmaganligi desak bo'ladi buni prezidentimiz qayta qayta ta'kidladilar masalan topshiriq berdilarki elchilarimiz shu tegishli idoralarga vazirliklarga borib o'sha muammolarni hal qilsin dedilar har bir viloyatni ma'lum bir elchilarga biriktirib qo'ydilar mana shu biriktirilgan elchilarimiz viloyatlarga borishdi vazirlik idoralari bilan gaplashishdi shunaqa bir taassurot bo'ldiki ikkala taraf ham bir xil masala haqida gaplashib turishibdi bir tilda deylik o'zbek tilida gaplashib turibshibdi lekin bir birlari tushunishmayapti bu narsa e, yaqol mavjudligini ko'rib qoldi ya'ni masalan e, bizning elchilarimiz shu viloyatlarga borganda ular shu jahon standartlariga e, mos keladigan takliflarni so'rashgan bo'lsa masalan investitsion taklif bo'ladimi yoki mahsulotlarn chiqarish bo'ladimi viloyatdagi hokimiyatlarimiz albattaki o'zlarini e, imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda takliflarni berib va adolatli deylik tanqidlarni ham oldilariga qo'ydi bizani elchilarimiz oldiga ham bu albatta muammolarni deylik aniqlab olindi va hozirgi kunda shularni oldini olish maqsad qilib qo'yildi elchilarimiz so'rashdiki yagona bir portal bo'lsa barcha mahsulotlarimizni xizmatlarimizn eksport qiladigan bir ro'yxati bo'lsa mana shu afsuski hozirgi kunga qadar ham mavjud emas bu masalada albattaki ko'p ishlash kerak iqtisod masalalari investitsiya masalasi savdo masalasi transport masalasi turizm boshqarma mavjud emasligi ya'ni bu nimaga olib keldiki shu masalalar muhim masalalar mamlakatimiz uchun strategik ahamiyatga ega bo'lgan masalalar ikkinchi darajali bir vazifalarga uh, deylik bir tenglashtirib qo'yildi albatta ki bu muammolarni hal qilish lozim vatandoshlarimiz bilan ishlash bo'yicha ham albatta ki boshqarmamiz bo'ladi muhtaram prezidentimizning o'n ikkinchi dekabr ikki ming o'n sakkizinchi yildagi farmonlariga asosan harbiy ma'muriy sektorlar mamlakatimizda tuzildi harbiy ma'muriy sektorlar har bitta viloyat doirasida viloyat hududi doirasida tuzildi va bugungi kunga kelib o'n to'rtta harbiy ma'muriy sektorlar o'z faoliyatini boshladi bular o'zini yo'l xaritasini ya'ni o'sha yillik davomida yil davomida olib boriladigan ishlari asosan bularni ishlari o'sha komandirlarning jangavor shaylik jangavor tayyorgarlik bilan shug'ullanish uchun imkoniyat yaratib beradigan bir organ sifatida ya'ni o'sha harbiy qismlarda harbiy bo'linmalarda ularning ijtimoiy muammolari ularning ta'minot muammolari poligon va o'quv moddiy bazasini kuchaytirish bo'yicha o'z faoliyatini boshladi bundan shuni e'tirof etishimiz kerakki masalan bugungi kunga kelib barcha viloyat toshkent shahri va qoraqalpog'iston respublikasining byudjetining o'n o'n besh foizi o'sha rahbarlarga ruxsat berildi o'sha harbiy sektorga ishlatish uchun va o'sha bu qaysi yo'nalishlarda birinchi moddiy o'quv bazasini boyitish ikkinchisi harbiy xizmatchilarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish va uchinchisi o'sha bevosita olib borilayotgan harbiy qismlarda jangovar shaylikni oshirishdagi yana kerakli bo'lgan boshqa yo'nalishlarga sarflash uchun bu ochildi bu nimani bizga berdi xususan oladigan bo'lsak komandirlar uchun ko'proq vaqt jangovar tayyorgarlik bilan qoldi tashkiliy shtat tuzilmalarini kengaytirilganligi va uni takomillashtirganligi bugungi kunga kelib o'sha beshinchi yo'nalishdagi eng kuchli bir yo'nalishi deb aytishimiz mumkin prezidentimiz murojaatnomasida davlat avtomobil nazorati xodimlari faoliyatini samaradorligini oshirish o'sha turli tamagirliklarni oldini olish maqsadida kichik video yozuv moslamalari bilan ta'minlash masalasi ham ko'tarilgan edi bugun shu jarayon qaysi bosqichda davom etyapti uni aniq muddatlari bormi biz chora tadbirlar dasturida aprel oyigacha har bitta yo'l harakati xavfsizligi xodimimizni maxsus o'sha videokameralar bilan jihozlashni yakunlaymiz у меня вопрос к представителю министерства инновационного развития вот скажите пожалуйста по каким критериям будет оцениваться деятельность вашего ведомства наше министерство в основном оно будет проводить работу по разработке стратегии инновационного развития узбекистана как померить, что мы сделаем. Есть такое понятие глобальный индекс по инновациям. К сожалению, в этом глобальном индексе Узбекистан не присутствует по тем или иным причинам. Просто мы не подавали так сказать, наши заявки и были не определены так сказать, методология, каким образом так сказать, этот индекс должен быть подсчитан относительно Узбекистана. Но по черновым так сказать, расчетам мы находились на порядке меньше 100 вот, где участвуют 197 стран, и мы где-то чуть ниже середины. Но результат работы нашего министерства будет оцениваться в том, что если мы сможем в ближайшие периоды за этот год, за ближайшие три года и за ближайшие 10 лет войти э, хотя бы в двадцатку или в десятку в глобальном инновационном индексе. Показатели, они достаточно обширны в этом индексе. Например, достаточно простые показатели — это количество... У нас кандидатов и докторов наук, то есть количество ученых, имеющих степень PhD и докторов of Science. Количество научно-исследовательских институтов и насколько эти научно-исследовательские институты являются эффективными. Например, одно определение — это так сказать, их публикации, которые признаны за рубежом. Есть такие индексы Хирша, Impact Factor и другие. Также здесь рассматривается вопрос, насколько эти научные разработки они превращаются в в инновационной технологии, которая применяется в производстве. Это определяется, количеством патентов. Но у нас в Узбекистане очень много так сказать, ученых, которые имеют патенты, но, к сожалению, эти патенты являются мертвым грузом. Они не превратились в коммерческий проект. Они не стали так сказать, тем, чтобы их можно было продать и на них так сказать, заработать. Если вы знаете по истории Япония и Корея, Южная Корея, они так сказать, начинали свой так сказать, капитал, венчурный капитал из-за того, что они покупали так сказать, эти патенты, вот потом на этих патентах разрабатывали свои патенты, на этих патентах они зарабатывали венчурные фонды, а потом уже развивали всю технологию. Нам тоже надо поставить это так сказать, на поток. Инновационное управление, инновационный менеджмент это должен быть главным фактором. Если наше министерство сможет так сказать, оказать достаточно, скажем, вдохновить всех участников, разработать концепции, документы. Вот как только уже упоминали, значит, мы должны подготовить проекты двух законов о науке и об инновационной деятельности. Но я думаю, поэтому уже можно будет судить, скажем, об успехе нашей работы и нашего министерства. Но мы не сможем это сделать отдельно. Это мы должны делать все вместе. И на это нацелена вот программа, рассчитанная, скажем, на этот год и на последующий. Мархамад, Ислам Мирзе. mana bir yilda 365 kun bor bu ko'pmi ozmi dangasa uchun ko'pdir lekin ishlayman degan uchun kam lekin bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak dangasa ham ishlamasa bo'lmaydigan vaqt keldi uyg'onish kerak bitta narsani aniq o'zimizga reja qilib olib olishimiz kerak vatan o'zimizniki siz bilan bizga bog'liq 2018 yilga davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan davlat dasturini bajarilishi biz press klubning bugungi sessiyasida 2018 yil davlat dasturi haqida dastlabki tahlillarni bayon qildik hujjatda belgilangan barcha vazifalar mohiyati albatta bir nechta ko'rsatuv orqali qamrab olish mushkul press klub yil davomida bu mavzuda tahliliy muloqotlar o'tkazadi shuningdek hududlarda dastur ijrosini qanday ta'minlayotganligi haqida ham uchrashuvlar tahliliy anjumanlar tashkil etamiz press klub keyingi sessiyalarda yanada qiziqarli mavzularni davom ettiradi ko'rishguncha xayr salomat bo'ling